Alaykum, aziz kuzatuvchilar, mana yana bir sifat ramkani almashtirishga keldik. Bunga 6,5 ming akvaplast qo'yiladi o'rniga. Mana shu ramkalar установка qilamiz. Ramka tanlashda adashib qolmangizlar shuning uchun. Mana ramkalar buzib olib tashlayapmiz. Dashi buzyapti bolalar. Mana ramkalar sig'irib olib tashlayapman. O'rniga Akva 6500 seriya qo'yamiz, вообще удар chiqadi. Ichida biri yetti metallar mana misolinga. Выхожу один я на дорогу. Сквозь туман кремнистый путь блестит. Ночь тиха, пустыня внемлет Бог. И звезда звездою говорит. В небесах торжественно и чудно спит земля в сиянии голубом. Что же мне так больно и так трудно? Жду ли чего, Жалею ли о чем? Уж не жду от жизни ничего я. Yolg'iz yo'lga chiqaman tun bag'rida. Toshli yo'lchim yaltiraydi tuman aro. Tun sokin, sahro tinglar haqni yurakda. Yulduz yulduz bilan so'zlashar. Mana lekin установка larimiz o'z yakuniga yetdi. Кремнистый путь блестит. Ночь тиха, Tagiga havo пустыня chiqadigan внемлет Бог. слепка larni qo'yib berganmiz. Звездою говорит. Ichkari В taraflarini небесах teshib, торжественно и чудно створка larni полный teshib to'g'rilab bergan. Больно и так трудно. Жду ли чего, жалею ли о чем? Уж не жду от Замок lari жизни yettita joyda qo'yilgan. Yolg'iz yo'lga chiqaman. Xizmat kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Yaltiraydi tuman aro.